Buyurtma asosan спальный komplektatsiya berganmiz, sokin makonda joylashgan. Xo'p, oynalari, аккуратный tortmalarni qilib berganmiz, ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Tumbuchkalari ikki tomonida. Bu yoq qismimizda мягкий часть imiz bo'lgan, yumshoq ortopedический matraslarimiz bo'lgan. Xo'p, shkafimiz 1,60 ga 2,20 balandlikda bo'lyapti. Xo'p, ichki qismlariga ham e'tibor beramiz. Bir yoq qismimizda полный polka qilib berganmiz. Simmetriya qilib 30-35 santimetrdan oraliqlarni bo'lib berganmiz. Bu yoq qismimizda kiyim ilish uchun аккуратный доступ lar qilib berganmiz. Xo'p, yuqori qismida под шляпа, pastki qismida bo'sh qolmasligi uchun joylardan qilib berganmiz. Xo'p, кухня набор iga ham e'tibor beramiz. Xo'p, eniga 3,5 metr, narxi 750 dollarga chiqyapti. Мойка lari ichiga kirib ketadi. Xo'p, mexanizmlariga ham аккуратный e'tibor beramiz. Столешница lari Kedr firmasiniki, suv o'tkazdirmaydi, qalin, xudo xohlasa yaxshi ishlaydi. Chetki qismlariga ham e'tibor beramiz. Yumshoq materiallardan qo'yib berilgan. Plintlarni ham аккуратный joylashtirilgan. Tepa qismlariga e'tibor beradigan bo'lsak, вытяжка, gaz plita har birini joylashtirib berilgan. Bu yoq qismimizda дифконтур uchun joylarimiz mavjud. Xo'p, ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Аккуратный решение qilib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerga murojaat qilasizlar. Bu yoqda заправка miz bor.